Alisher Burxonovich Usmonov 1953-yil Namanganning Chus viloyatida 9-sentyabr kuni tavallud topgan. Forbes jurnalining 2013-yil mart oyi soniga ko'ra 20.1 milliardga ega bo'lib, dunyoning 31-chi badavlat insonidir. Rossiyada esa 1-chi raqamli badavlat inson hisoblanadi. Bizning hamkorimiz sofsavdo.ru Ramazon oyiga sofsavdo.ru internet magazini bepul dostavka va aksiyalarni e'lon qiladi. Sochingiz to'kilyaptimi? Soqolingiz yaxshi chiqmayaptimi? Ozmoqchimisiz? Semirmoqchimisiz? Tanangizda turli xil oq dog'lar bormi? Gijjaga qarshi kurashmoqchimisiz? Bo'yingizni o'stirmoqchimisiz? Erkaklarda ko'plab uchrab turuvchi o'ralagik muammolar bormi? Biz bilan bog'laning. Mahsulotlarimizni Rossiyada va O'zbekistonda 1 soatda yetkazib beramiz. O'zbekiston bilan aloqadorlik. Namangan viloyatining Chus shahrida prokuror oilasida tug'ilgan Alisher Usmonov, Britan matbuoti ma'lumotiga ko'ra, 80-yillarda davlat mulkini o'g'irlash va firibgarlikda ayblanib, 6 yil qamoqda o'tirgan. Alisher Usmonovning himoyachilari unga qarshi ayblar sovet davrida tashkillashtirilganligi sababli va janob Usmonovning Mixail Gorbachev rahbarligi davrida tamoman oqlanganligini aytishgan. 2007-yilda Guardian ro'znomasi bilan suhbatda janob Usmonov va O'zbekiston va na boshqa yerda siyosat bilan shug'ullanish niyati yo'qligini aytgan. Alisher Usmonov Kreml uni prezident Karimovga ehtimoliy merosxo'r sifatida ko'rishi haqidagi taxminlarni o'zi Kreml shunos deb ataydiganlarning fantaziyasi deb atagan. U prezident Karimov va uning qizi Gulnora Karimova bilan aloqasi yo'qligini aytgan. Shaxsiy hayoti, oilali. Alisher Usmonovning turmush o'rtog'i Irina Vinerdan o'gay o'g'li Naxim Vinerga otalik qiladi. Alisher Usmonovning 6 nafar jiyani bor. Eng sevimli jiyani sifatida yagona ukasi Bahodir Usmonovning o'g'li bo'lgan Bobur qayd etiladi. 2013-yilning 8-mayida Bobur Toshkentda avtohalokatga uchrab vafot etgan. Shuningdek, marhum Boburning singlisi Ganiya Usmonova va Alisher Usmonov, ikki singlisining farzandlari Sanjar va Sarvar Ismoilovlar, Sardor Fathullayev, Iskandar Muhammedov, Asal Narziyevlar Alisher Usmonovning jiyanlari hisoblanadi. Omadli tadbirkor. Alisher Usmonov katta daromadlarini ilk bora Moskva davlat institutini tamomlagach, 80-yillarning oxirida yelim xaltalarini ishlab chiqarish orqasidan topgan. Xomashyoning arzonligini bilib va yelim xaltalar bozorining katta bo'lishini ko'zi yetgan Alisher Usmonovning sof daromadi uning kelajakdagi tadbirkorliklari mevasining ilk ko'rinishi edi. Usmonov ottirgan daromadlarini to'plab o'sha vaqtda ko'pchilikning nazariga ilinmaydigan va endigina rivojlanishni boshlayotgan Gazprom korxonasiga tikadi. Usmonov Gazpromning kundalik ishlari bilan yaqindan shug'ullanishni boshlaydi va keyinchalik Gazpromning metal ishlarini boshqaruvchi Metal Invest kompaniyasiga do'sti Vasiliy Anisimov bilan birgalikda asos soladi. Hozirda Metallo Invest Rossiyaning bir qancha ko'zga ko'ringan konlari va konchilik korxonalarini o'z qo'l ostiga olgan. Alisher Usmonov Gazprom qoshidagi Gazprom Invest Holding deb nomlangan korxona rahbari sifatida faoliyat ko'rsatib kelyapti. Gazprom Invest Holding Gazpromning eng yirik, muhim va nozik oldi-berdilarni nazorat qiluvchi va boshqaruvchi korxona hisoblanadi. 2006-yilning o'rtalaridan boshlab Alisher Usmonovning ommaviy axborot vositalari va telekom korxonalariga o'z sarmoyasini sarflashni boshlaydi. Shu yilning yozida u 200 million AQSh dollariga Kommersant oynomasini sotib oladi. Keyinchalik Rossiyaning taniqli kanallaridan bo'lgan SemTV va MuzTV'larning ham yirik sarmoyadorlaridan biriga aylandi. Rossiyaning katta leboychi 2-chi o'rinda turuvchi Megafon telefon operatorini ham katta qismini sotib olgan. Usmonov keyinchalik Digital Sky Technologies deb nomlanadigan firmaga tadbirkor sherigi Yurik Milner bilan birgalikda asos soladi. Alisher Usmonov DST'ning eng asosiy sarmoyadori hisoblanadi. DST'dagi sarmoyalarning asosiy qismi jahonning eng yirik va eng ko'p foydalanadigan veb-sayt va portallariga sarflangan Mail.ru, Odnoklassniki.ru, Kontakti.ru'lar shu jumlasidandir. 2009-2010-yillarda Alisher Usmonov va Yuri Milner kattaroq korxonalarga pul tikishni boshlaydilar. Shu qatorda Facebook.com'ning qariyb 1.96% ulushini DST 200 million AQSh dollari miqdordagi pulga sotib oladi va Facebook.com tarmog'ining 10 milliardga baholanishiga sabab bo'ladi.
Osha paytda ko'pchilik Alisher Usmonovning facebook.com'ni bu qadar yuqori baholab, shaxsiy pulining shunchasini ajratishining sababini tushuntirishmagan edi. Alisher Usmonov yana boshqa hozirda kunda juda taniqli bo'lgan twitter.com, groupon.com veb-saytlari va internet o'yinlarini ishlab chiqaruvchi ZNG kompaniyalarining ham ilk sarmoyadorlaridan hisoblanadi. 2010-yilda yuqorida aytib o'tilgan qilingan sarmoya va topilgan daromadlar tufayli Usmonovning sherigi Yuri Miller ham Forbes'ning milliarderlar reytingidan joy oladi. Usmonov shuningdek CMTV, Muz TV, federal kanallari va 33 mintaqaviy telekanallarni ichiga olgan media holding egalaridan biri hamdir. U yana Kommersant va Secret firma matbuot uylari egasi va livjurnal.com bilan Gazeta.ru saytlari nazorat etuvchi sub kompaniyasi hissadoridir. 2013-yil Alisher Usmonov Apple'ning 100 million dollarlik aksiyalarini sotib oldi. Ishbilarmon aksiyachilarni qachon sotib olganini aniqlik kiritmagan. Biroq kompaniyaning qiymati 100 milliard AQSh dollariga arzonlashganidan so'ng Apple'ning qimmatli qog'ozlarini sotib olish yaxshi fursat kelganini qayd etib o'tgan. Sportdagi faoliyat va homiylik. Usmonov sport tashkilotlari bilan ham bog'langan. U Xalqaro qilichbozlik federatsiyasi prezidenti. 2012-yil 2-martda Xalqaro qilichbozlik federatsiyasi prezidenti etib saylangan. Federatsiya kongressi Moskvada bo'lib o'tgan. U ilk bora Xalqaro qilichbozlik federatsiyasi prezidentligi 2018-yilda saylangan edi. Ovoz berishda janob Usmonov federatsiyani uzoq vaqt boshqargan fransiyalik Reni Rok ustidan g'alaba qozongan edi. Janob Rok qilichbozlik federatsiyasining faxriy prezidenti lavozimini egallagan. Yoshligidan futbolga qiziqadigan Alisher Usmonov Londonning Arsenal klubi hissadoridir. Londonning Arsenal futbol klubining 27% hissalari janob Usmonovga tegishli. 2018-yil fevralda uning Metallo Invest shirkati Dinamo Moskva klubi homiyiga aylandi. Alisher Usmonov baletga ham qiziqadi. 2011-yildan Xalqaro qilichbozlik federatsiyasi prezidenti. 2005-yilning 31 mart kuni u Toshkentda o'tkaziladigan qilichbozlik chempionatiga keldi. Badavlat kishi. Boyligini konchilik, yog'ochni qayta ishlash va sarmoya kiritishdan topgan. U Gazprom metal manfaatlarini boshqarish uchun o'zi tuzgan Metallo Invest sanoat konglomeratining katta hissadoridir. 59 yoshli Alisher Usmonov asos solgan Metallo Invest shirkati Rossiyaning eng yirik xomashyo ishlab chiqaruvchisi hisoblanadi. So'nggi jahon reytingining 6-chi pog'ona pastlaganiga qaramay, Alisher O'zbekistonlik milliarder Alisher Usmonov 2012-yil ham Rossiyaning eng badavlat odami deb topilgan. Alisher Usmonovning 17.6 milliard dollarga teng boyligi bilan Amerika jurnalining yangi ro'yxatida 34 o'rinni egallagan. Forbes jurnali o'tgan yil aprel oyida ham janob Usmonovning Rossiyada boylarning boyi deb topgandi. Alisher Usmonov bundan avval ham jurnalning yillik ro'yxatida Rossiyaning badavlat odamlari qatoridan joy olib kelgan. Ammo faqat 2011-yil Rossiyadagi barcha milliarderlarni ortda qoldirib, ilk bor peshqadamlikka chiqib olgan. Forbes jurnali 2012-yilda milliarderning boyligini 18.1 milliard AQSh dollari deya baholagandi. Ammo agar Bloomberg agentligining hisob-kitoblariga qaralsa, Alisher Usmonovning boyligi o'sha yili 20 milliard AQSh dollaridan ortiqroqni tashkil etgan. Britaniyada ham 3 boydan bittasi. Alisher Usmonov o'tgan yili Sunday Times nashrining Britaniyadagi eng boy odamlar ro'yxatida rossiyalik boshqa bir milliarder Roman Abramovich bilan birga yuqori uchlikka kirishga ham muvaffaq bo'lgandi. Ammo Forbes'ning yangi reytingida Roman Abramovich 68 o'rindan 107 o'rinda tushib ketgan. Janob Abramovichning boyligi qariyb 2 milliard dollarga kamayib, 10.2 milliardga tushib qolgan. Alisher Usmonov esa so'nggi yillarda asosan tog'kon sanoatidan katta foyda ko'rayotgan bo'lsa ham, internet va mobil shirkatlardagi katta pul tashlamoqda. Usmonov birgina o'tgan yilning o'zida Facebook ijtimoiy tarmog'i orqasidan qariyb 1 milliard foyda ko'rgan. Rossiyadagi 3 yirik mobil operatorlardan biri bo'lgan Megafon nazoratini o'z qo'liga olgan. Alisher Usmonovning Toshkentdagi uyi. Alisher Usmonov ko'p yillardan beri Rossiyadagi eng badavlat inson hisoblanadi. Uning boyligi turli manbalarga ko'ra 18 yoki 20 milliard AQSh dollari atrofida baholanadi. U Rossiyadagi ko'plab yuqori texnologiyali kompaniyalar, jumladan Eurasiet va Megafon aksiyalariga egalik qiladi. Taniqli tadbirkor qanday uyda istiqomat qilishi ko'pchilikda qiziqish uyg'otsa kerak. Yaqinda internetda Alisher Usmonovning Toshkentdagi hashamatli uyi tasvirlangan fotosuratlar haqiqiy shov-shuvga sabab bo'ldi. Juda katta uy, Yevropa uslubida qurilgan hamda milliy qadimiy naqshlar bilan bezatilgan. U asosan qadimiy Buxoro binolarida qo'llangan.
Hashamatli uyda 6 yotoqxona va mehmonlarni qabul qilishga mo'ljallangan 10 ta xona bor. Butun uy qimmatbaho mebel bilan jihozlangan. Devorlarda esa eng mashhur rassomlarning suratlari osilgan. Uydagi har bir detal qimmatbaho divandan to kichkina dekorativ qutigacha qadar boylikdan darak berib turadi. Masalan, xonalardan birining shifti milliy uslubda naqsh bilan bezalgan bo'lib, unda asli kelib chiqishi o'zbekistonlik bo'lgan. Rossiyalik milliarder ism familiyasining bosh harflarini ko'rish mumkin. Shuningdek, uyda juda katta sun'iy hovuz, jakuzi, massaj xonasi bor. Dabdavali hayotdan darak beruvchi barcha narsalar mujassam etilgan.